Hayatta tug'ilış bor, ulg'ayış bor. Biz 30 yıl birgalikda ulg'aydik. Birgalikda biznesni rivojlantirdik. Birgalikda ish o'rinlarini yaratdik. Birgalikda davlatimiz iqtisodiyot rivojiga hissa qo'shdik. Birgalikda ijtimoiy sohalarni rivojlantirdik. Oilalar farovonligi uchun birgalikda g'amxo'rlik qildik va ularda kelajakka bo'lgan ishonchni uyg'otdik. Birgalikda jamg'armalaringizni ko'paytirdik. Biz birgalikda doimo harakatdamiz. Birgalikda bizni hech narsa bezovta qilmaydi. Biz bir-birimizga sodiqmiz. Biz birgalikda erishilgan natijalar bilan to'xtab qolmaymiz. Birgalikda biz doimo yuqori pog'onadamiz. Hamkorbank. Birgalikda yuksalish sari.